Nimaga qo'rqasan? Hammasini kelishdik-ku. Boshqa reja o'ylab topsak bo'lmaydimi? Laylo, hech narsa qilmaydi, qo'rqma. O'zim necha marta sinaganman bu usulni. Hozir kelib qoladi. Urib ketsa-chi mani? Urib ketmaydi. Yomonga o'lim yo'q. Qo'rqma. Kulasan-a, kul. Ana, Murod kelyapti. Bo'pti. Omading bersin. Ay, Singlim, yaxshimisiz? Singlim. Yaxshimisiz? Urib yuborasiz, yaxshi bo'lamanmi? Uzr so'rayman, o'zingiz yugurib chiqdingiz yo'lga. Olim. Keling, turing. Qo'lingizni bering. Kasalxonaga olib boraman, yura qoling. O'zingcha bir tenga olmaganding. Endi qanaqa boshing aylanishini tomosha qilamiz.